Hammaga salom dostlar, rap kanalımıza hoş geldiniz dostlar. Bugün video nomidan bilganingizdek Minor'ning yangi trekiga reaksiya qilib o'tamiz. Buni anchadan beri menga yozib kelyapsiz, lekin dostlar, aytib o'tganimdek, shaxsiy hayot, ishlar, oila, ro'zg'or degandek vaqtida vaqt topolmay qolyapman do'stlar. Avvallari bilasizlar, trek chiqishidan yo'q, premyera chiqishidan yo'q reaksiya qilardim, lekin hozir ham qo'limdan kelguncha qilaman, lekin vaqt bo'lmay qolgan vaqtlari mendan meni aybga buyurmaysiz degan umiddaman. Xullas do'stlar, gapni cho'zmaymiz, kirishni cho'zmaymiz. Biz har doimgidek kichik introdan kelgan sraz reaksiya videomizni boshlaymiz. Xullas do'stlar, Minordan 2 kun oldin chiqqan ekan Love Is deb nomlangan trek, Love Is Project 6. Xullas do'stlar, tayyor bo'lsangiz ketdik. 4 minutlik trek ekan. Reaksiya videomiz biroz uzunroq bo'ladi. Sevgi deb ham bilasiz, sevgi so'zlari demoqchi bo'lpman. Menga qo'shiq so'zlari yozilganmi desam, yo'q. Qo'sh so'zlar emas ekan. Nima debdi? O'zi inson g'alati mavjudot, lekin mukammal. Agar bag'ring keng bo'lsa, hammaga bo'lasan lambar. Kechirasan, unutasan, hatto gapidan tonar. Nosan umrbod esda qolasan, bir marta bo'lsang nomard. To'ppa to'g'ri. Respect. Xullas, let's go. Reaksiya Time kanalida ham reaksiya qildi-yu, 2 kun oldin yangi chiqqan vaqt qilgan ekan shekilli. Ketdik, let's go. Bilasanmi, bu hayotda vijdon va intuitsiyadan tashqari yana bir tuyg'u bor. Boshida yoqolaverilgan. Seladan tashqari yana bir tuyg'u bor, sevgi nomi. Yo'q bu vatanga yo oilaga sevgi emas ehtimol. Aksincha yagona shaxsga bag'ishlangan mehr bor. Hayotda hech kim sevgiga obyektiv qaramaydi. Sevgan shaxsini hech qachon ko'ksidan itaramaydi. Sevgani boshqasi bilan bo'lsa, hatto qaramaydi. Va berkitib sevib yashashdan hech kim qutqarolmaydi. Xudo bergan ana mayli, yo jazo deb sana mayli. Hech kimni kechirmas inson bittani kechirdi mayli ham. Bu trekni erta chiqarib qo'yibdi shekilli. Bu trek bor, kuzda chiqish kerak edi. Bu yomg'irlar endi boshlagan vaqtlar chiqish kerak edi. Vobshe bor nima trendga chiqib ketardi bu trek. Chunki bir obloshkadan ko'rib turganingizdek vibe bor-da, shunaqa bir vibe. G'amgin vibe, ham orqada yomg'ir. Nima desam ekan, bir haqiqiy bir kuzlik qo'shiqda bu. Kuzlik, yozgi qo'shiq emas, kuzlik. Yozda asosan bilasizlar, dip-dip shunaqa treklar kayfiyat ko'taradigan treklar bo'ladi, lekin kuz keldimi, qish, kuz уже odamlar g'amginlashadi va g'amgin treklarni izlay boshlaydi ob-havoga qarab. Odamlar aldiydi-ku degan g'oya qani, beboshliklardan keyin ishonch degan qoya qani. O'ylanaman, balki bariga sabab filmlar, axir sevgi haqida-ku ertagi multfilmlar. Hatto Romeo uchun olisda Juletta yig'lar, ishdagi ishq Aladdin, Alita, hatto Cinderella. O'zgalar ko'ziga majnundek tasvirlanasan, ta'sirchang emas deding, no negadir ta'sirlanasan. To'g'ri, balki tashqariga chiqarmaysan, bildirmaysan va shundoq qolgani yaxshi, javobini o'zing bilasan. Hayron qolasan, insonlar munosabatda tezkor. Bugun yangi tanishlar va ertaga sevgi izhor. Berilgan va'dalar va oxiri do'stim bo'lib qol. Hammaga do'st bo'lsa, demak hech kimga do'st emas, bilvor. Qara, sevgi bilan to'ldi internet yoki media. Muhabbatga ta'rif berishga qiynalar Wikipedia. Birinchi sevgini umrbotdir ta'siri. Muhabbat ham insonlarni robotlardan bir siri. Lekin bu tuyg'uni hozir aytishi. Birinchi muhabbat ta'siri umrbot, bilmadim kimga qanday. Menda lekin birinchi muhabbat ta'siri yo'q, lekin to'g'risi. Bittagi soqqa kimlarga hayot mamota yosh bolalar uchun. Ya'ni u birinchi muhabbat bo'lmaganda, chunki prisovka hammada har xil qarash va hamma o'zi uchun haq, lekin doim birinchi bo'lib sevib qolganlar nohaq. O'ylashimcha ko'pchilik sayoz qaraydi bunga. Filmlar, orzular, qo'shiqlar kundan-kunga, bular o'tkinchi deb ko'pchilik aytganda bil. Katta bo'lganingni playlisting almashganida his qil. Muhabbatga skeptik bo'lib qarasam ayblama, sevgini kuch deyishar, no ertakka vaqt sarflama. Keladi joningdan sal ortiqroq sevganing, hech nima abadiy emas deb ketadi shu yeganing. Unda baxt qayerda? Da, o'rinli savol, mabodo topasan. Bilet obloshkani yasagan odamman вообще, nima qilgan bor-u trekda vaybi bilan bir qizarib, trekdagi o'sha sevgi haqidagi panchlar deymizmi, o'sha joylarda o'zgarib olyapti-ku, вообще vayb beryapti. Manzilini bizga ham aytvor, asrlar mobaynida
izlashadi och to'q agar hamma izlasa demak hech kimda baxt yo'q aytishadi baxt hech qachon tugamas pulda deb kimdirlar aytadi baxt doimo uyingda deb hammada har xil bu baxt shuning uchun so'rama shu yegani unda baxt qayerda da o'rinli savol mabodo topsang manzilini bizga ham aytvor asrlar mobaynida baxt bu oila izlashadi och to'q agar hamma izlasa demak hech kimda baxt yo'q aytishadi baxt hech qachon tugamas pulda deb kimdirlar aytadi baxt doimo uyingda deb hammada har xil bu baxt shuning uchun so'rama hadeb kimdir topsa ham sanga ushlatib qo'ymaydi made sizningcha baxt nimada do'stlar puldami nimada do'stlikdami oiladami men uchun oila ya'ni oila har doim birinchi o'rinda o'zi inson g'alati mavjudot lekin mukammal agar bag'ring keng bo'lsa bo'ynagi joyi hammaga bo'lasan lombard kechirasan unutasan hatto gapidan tonar nosan umrbod esda qolasan bir marta bo'lsang nomard sevgini o'zgarmas jihatlaridan biri bu umid o'ladi oxirgi bo'lib go'yo shunda ham tirik agar o'zing xohlamasang ham iching qiziydi axir suvdan ko'ra qachondir qaynagan suv tez isiydi inson xayollari doim orzular bilan bog'liq xuddi hamma matritsada faqat san bundan xoli kunlab telefonga qarashmasa ham bu bahona o'ylasang shu haqida yozasan zo'r maqola xayol lekin minorni o'ziga yarasha nimasi bor bor stili bor o'zini bir yo'nalishi bor haqiqatdan uzrepda ya'ni repni ichida umuman bir o'zini bir yo'nalishi bor qandaydir treklarni odamga eshittiradi masalan bir qo'yib bu uncha yemabdi deb chiqib ketolmaysanda bir eshitdi so'zlar qandaydir odamni eshitishga majbur qiladi o'sha taraflarga qo'yib qolaman degani qanchalar mantiqqa zidroq oddiy bir she'r eshit keyingi kuplet nima qanday bo'lar ekan deb qiziqib qolasanda sanga tanangni bossa titroq go'yoki sanga tanishdek har bitta iztirob bu ham bir hazil taqdir hazili qaltisroq eskilar aytishgan jahl chiqqanda aql ketar ketidan sabr toqat va hattoki rahm ketar xohlamasang ham taqdir sani o'zi tebratar lekin hech kim qulog'ingga aytmaydi balki yetar balki yetar balki yetar balki yetar anavda uzmerda baqir aytgan naqoratlari borku mana shu yomon yer dedi balki yetar nima debdi baxt nima baxtimsiz deyishar baxtli bo'lamiz deyishar to erishguncha yaxshi inson niqobin kiyishar shaxsiy baxtni qurish uchun boshqa shaxs xuddi lego demak bu sevgi emas buni nomi shunchaki ego voy billa respect man respect gap yo'q biladi so'zlar biladi ajoyibda biladi oltinga teng deb qo'yamizmi gap yo'q eshitdik trekni va minordan yana bir trek eshitamiz talablarga binoan nima degan trek edi ekspress bir narsa ekspressmi de esimda qolmadida so'nggi ekspress ekan a so'nggi ekspress eshitamiz so'nggi ekspress minordan 5 yil oldin qo'yilgan boshqa kanalga albatta 6 minut ekan ketdik degan bitta muzika bor shunga o'xshab ketadi tagi mikrobga uzrib tagi mikrob emas u kurashib hayotda ya'ni o'zini yo'li bor o'zini yo'nalishi bor hamma borku ya'ni 5 yillik oldin 5 yil oldingi trek lekin so'zlari haliyam o'z o'rni light dream yo'qligi uchunmi hozir light dream yo'q hisobida hozir do'stlar xullas treklarni eshitdik zo'r yangi chiqqan trek haqida ham fikrlarimga kelib o'tayotgan bo'lsak do'stlar yangi treki ham zo'r yomon emas do'stlar sevgi haqida ajoyib lekin aytganimdek kuzda chiqarganda u trekni вообще yeyardi do'stlar zo'r bo'lardi va boynagi so'ziga ba'zilar meni o'ylashdi uzrepda mikrob deb degan so'zga kelayotgan bo'lsak yo'q lekin men unaqa deb o'ylamayman chunki minorda aytib o'tganimdek o'zini yo'nalishi bor o'zini qandaydir bir
benazir bir stili bor. O'z repda ham, brepda ham o'z o'rniga ega bir reper. Xullas, xullas do'stlar, balki negativlar, balki boshqalar aytishi mumkindir. Bu hammaning o'zini fikri, o'zini shaxsiy nimasi, ko'rishi do'stlar. Xullas do'stlar, ko'p mijg'ovlanib o'tirmaymiz do'stlar. Videoni shu yerda tugatamiz. Treklarda eshitdik. Yana qaysi treklarda eshitib o'tamiz? Bu kommentariyaga yozib ketasiz va eng ko'p like yig'gan kommentariyadagi treklarga birgalikda reaksiya qilamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Kayfiyatingizni aslo va aslo tushirmang. Yangi videolarda ko'rishguncha xayr.